payg'ambarimizning suyukli qizlari Fatima roziyallohu anhoni o'z nikohiga olgan Ali ummatning qaymog'i hisoblanadi. U haqda turli rivoyatlar bor. Biz eng sofini Ali roziyallohu anhuning haqiqiy e'tiqodini namoyish etadigan voqeani tanladik. Tinglab ko'ring. Ali roziyallohu anhu g'azotlarining birida mushriklar bilan kurashardilar. Bir mushrikni endigina o'ldiraman deganlarida u Alining yuziga tupurib yubordi. Ali roziyallohu anhu darhol o'rnidan turdi-da mag'lub raqibini qo'yib yubordi. Haligi mushrik hayron, "U nima uchun meni o'ldirmadi?" deb. Shunda hayronligi oshib Ali roziyallohu anhuning oldiga borib so'radi. "Ey Ali, nima uchun yotqizgan ko'ying o'rningdan turib ketding?" Alining javobi oddiy bo'ldi. "Men seni Allohning yo'lida o'ldirmoqchi edim. Biroq sen mening yuzimga tupurding. Endi istasam ham, istamasam ham senga bo'lgan shaxsiy g'arazim uyg'ondi. Xolis Alloh uchun qilinmagan ishda xayr yo'q." Haligi inson o'sha paytning o'zida islom dinini qabul qildi. Ali roziyallohu anhu qalbidagi g'illu g'ashlikni ham Allohning ibodatiga to'sqinlik qiluvchi riyo deb bildi. Asr saodatning saodatli davriga sababchi bo'lganlardan biri Hazrati Ali ibn Abi Talibdan Alloh subhanahu va taoloning o'zi rozi bo'lsin.